TikToker niye inanır? Kulağımız. Mazzaqib yashash. Aha. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. Niginani nima uchun qildingiz? Biz endi o'qituvchi bo'lib ishlaymiz. Da, anaqa. Nimaga bunaqa qilyapsiz? Deb sizga aytgan edim. Tilga olmaganingiz. Yo'q, albatta. Tilga olmaganingiz. Keyin mana shu bugun har bir TikTokerni qilish uchun shoira pas nimalar qildingiz? Ko'rsatuvda yaxshigina qildim. Aha. Juda ham uyat qo'ydim. Menimcha xursand bo'ldingiz. Qo'ydim. Xo'sh, TikTok yaxshi bo'ldimi, yomonmi, nima deb o'ylaysiz? Tushunarli. Balki va Burxon aka sizni munosabatingiz? Mana ko'rgan men qanaqa narsalar qilganman. Birinchidan va ikkinchidan hali fikrimni tugatganim yo'q. Adam Smithni gapi bor. Ya'ni sizga qay darajada ta'sirini o'tkazdi? Mana shunaqa tushunarli. Xohlasalaringiz kesib tashlaysizlar. Menga ruxsat berasizlar, shoshib turgan jonim. Rahmat katta. Sog' bo'linglar. Bonamurni qilamiz, marhamat. Men qildirmaganman. Bundan xabarimiz bor. Unaqa ko'p emas. Nimadan keyin o'zgardi? Burun qilinsa. Menimcha qulay sizga. Sizga qay darajada ta'sirini o'tkazdi bu? Tushunarli. Nigina singari yig'lata oldimi TikTok yopilgani? TikTok. Mana shunday TikTok ham ham TikTok. Bermagan bo'lardim. Umuman tamomila qarshiman. Chunki 99.9% qarshiman. Tili sizga, sizga siz, bizga siz yoki siz 99.9% qarshiman. Rahmat katta. Tarbiyaviy narsa olish kerak, to'g'rimi? TikTok Laju. Endi hammani o'zining yo'nalishi bor. Sizning yo'nalishingiz qanday? Meniki har xil. Aktyorski, kamerski, ukamerski, sinlarimski, ashulerski. Aha. Bonamurni ham balki bugun qilarmiz. Fikringiz qanday? Ruski. Nima uchun? Ruski. Aha, tushunarli. Men aytmoqchi bo'lgan haligi gapda, ya'ni menimcha o'sha mana demak, birma-bir qilamiz. Bonamur Nigina. Ni ham balki bugun qilarmiz. Iloji bormi? Yo'q, yo'q, yo'q. Menga katta ko'chada ko'rsatdi. Men bugun ko'ylakdaman-da. Onam ko'rib turgan bo'lsa-da, onamga aytib beraman. Onam. Rahmat. Og'riqli bo'lsa ham aytaman, bu yoshlarni qo'yish kerak. O'shanda hammasi o'zini yo'lini topadi. Bu yoshlarni qo'yish kerak. Hech kimni biz qattiq qilmoqchi emasmiz. Yosh TikTokerlarni, bloggerlarni, vaynerlarni ham balki bugun qilarmiz. Asosiy maqsadimiz va bu va ochig'i men kelganimdan afsuslanyapman.